Deadpool va Rasmaga filmi chiqarildi. Shunday ekan, ikki o haqida ham 100 fakt bo'ladi. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar My Film News kanalida sizlar. Bugungi videoda Deadpool haqida 100 fakt bo'ladi. Qanunda boshladik. Asl ismi Wade Wilson va Deadpool oilasi yo'q. Do'stlari juda ham ko'p. Pachti hammasi mutantlar va super qahramonlar. Eng yaqin do'sti Peter. Peter Parker emas, mana bu Peter. İlk paydo bo'lishi 1991-yilda New Mutants 98-komiksida Deadpoolni Rob Liefeld va Fabian Nicks yaratgan. Deadpool Marvel Comics tomonidan yaratilgan. Deadpool 4-chi devorni buzishga qodir. Ryan Reynolds Deadpool rolini ijro etgan. Kanadada tug'ilgan. Deadpoolning birinchi kostyumi luchador uslubida bo'lgan. X-Force guruhiga qo'shilganda Deadpool qurilgan kostyum kiygan. Deadpoolning juda ham ko'p versiyalari bor. Sevimli taomi chimichanga. Mohawk sochchirmagini yoqtiradi. Deadpool bir nechta tillarda, jumladan ispan tilida gaplasha oladi. Deadpoolning eng katta va asosiy raqibi bu Taskmaster. Deadpool va Rasmaga o'rtasida katta dushmanlik mavjud, lekin ular ba'zan birga yashashadi. Deadpoolning qizil kostyumi qon dog'larini yashirish uchun yaratilgan. Deadpool bir necha marta o'lgan, lekin o'zining regeneratsiya qobiliyati tufayli doim tirilgan. Deadpool bir necha marta X odamlar jamoasi bilan ishlagan, lekin rasmiy a'zo emas. Deadpool hatto boshini yo'qotsa ham u qayta tirgana oladi. Marvelning anti-qahramoni. Deadpoolning birinchi filmi 2016-yilda 58 million dollarlik byudjet bilan 782 million dollar kassiyagan. Ikkinchi filmi esa 2018-yil 15-martda 110 million dollarlik byudjet bilan 786 million dollar kassiyagan. Uchinchi filmi esa yaqinda premyera qilindi va byudjet 200 million dollar, kassiyagimlari esa 1 milliarddan oshdi va yana davom etmoqda. Eng yaxshi komiks bu Death Reckoning komiksi, eng mashhuri esa Deadpool Marvelni o'ldiradi komiksi. Deadpool ko'p vaqt davomida X-Force jamoasi a'zosi bo'lib ishlagan. Deadpoolning birinchi super qahramon sifatidagi ismi og'izda Mers bo'lgan. Deadpool US Captain America bilan ishlagan. Agent Coulson'ni Deadpool Marvel Agents of Shield komiksida o'ldirgan. U bu ishni Captain America uchun qilgan. Multiolamda o'rgimchak odam, qizil fonuslar kabi Deadpoollar korpusi ham mavjud. Deadpoolning Deadpool korpus degan jamoasi ham bo'lgan. Deadpool hech qachon baxtli bo'lmagan. Deadpoolning bolaligi Jokernikiga o'xshash, shuning uchun bolaligi haqida gapirmaydi. Deadpoolning ota-onasi hali ham tirik va Kanadada yashashmoqda. Deadpool bir komiksi X odamlariga qo'shilgach rasamaha bo'lgan. Deadpool kuchlarini rasamahadan olgan. Deadpool Cullen Bond komiksida simbiotga aylangan. Deadpool Doctor Doom va Beyond o'rtasidagi jangda ishtirok etgan. Deadpool Marvel komikslarida Ellie ismli qizi bo'lgan. Deadpoolning eng so'nggi komiksida u hayvonlar qiroli bo'lgan. X-Men va X-Force jamoasi Deadpoolni yoqtirmaydi. Ryan Reynoldsdan tashqari Deadpool o'rnini Will Friedle ham ijro etgan. Deadpoolning bo'yi 188 cm, og'irligi esa 95 kilo, sochlari jigarrang bo'lgan. Hozir esa kal. Deadpoolning qora kostyumi ham bor. Deadpool multiolamni qutqarish uchun Deadpoollar qo'shinini yig'gan. Komikslarda va multiolamni saqlab qolgan. Deadpool komikslarda mashhur bo'lgan, Krasmor qamoqxonasiga ham tushgan. Deadpool Yevul Deadpool bilan jang qilgan New Jersey'de. Deadpool Tanz bilan ham jang qilgan. Deadpool pul uchun kurashadigan jamoa ham tuzdi. Deadpool regeneratsiyasi eng baland bo'lgan super qahramon. Deadpoolni o'ldirishmasa boqiy yashaydi. Deadpoolning eng katta kamchiligi bu uning boshida. Deadpoolning boshida har xil ovozlarni eshitadi, og'riqlarni his qiladi. Deadpoolning yer 616'da 1400'da ko'rinishi bor va butun multiolam bo'ylab ko'rinishlari 2099'da. Deadpoolning qurollari 2 qilich, Desert Eagle Mark, Desert Eagle Mark 2 qurollari bor. Tushmanlari ham ko'p, mashhurlari Magneto, Crossbones, Juggernaut, Carnage, Taskmaster, Thanos, Adolf Hitler, Trey. Ularning orasida eng asosiy yovuz bu Yovuz Deadpool. Yovuz Deadpool Deadpoolning asosiy raqiblaridan biri. Deadpoolning mashhur yovuzlari haqida aytdim. Ana endi mashhur do'stlari. Eng yaqin do'sti bu Peter. Peter barcha Deadpoolning versiyalarining eng yaqin do'sti hisoblanadi. Va yana Colossus, Rasamaha, O'rgimchak odam, Black Eye, Cable, shular Deadpoolning eng yaqin do'stlari. Domino bilan Deadpool yana Marvel olamidagi eng hazilkash personaj hisoblanadi. Va yana bir fakt, Deadpool qurollarini hech kimga berishni xohlamaydi. Bergan va'dasi ustidan chiqadi. Marvelni ahmoq degan birinchi personaj Disney'ni ustidan kulgan. Va oxirgi uchinchi fakt, Deadpool eng hazilkash va kayfiyatni ko'taruvchi personaj. Reklamadan so'ng davom ettiramiz. Sizlarga sifatli va o'z ichini tez qiladigan dizayner kerak bo'ladigan bo'lsa, men sizlarga Muhammadillo dizaynerni tavsiya qilaman. Muhammadillo dizayner turnir setka, logo, preview, avatarka, banner,
overlaylar qiladilar va agar sizlar kanallarga videolar qo'yadigan bo'lsangiz, edit ham qiladilar va eng asosiysi hamma ishlarni kompyuterda qiladilar. Ma'lumotni kanallarni va richkalarni opsiyonida qoldiraman. Bemalol o'tib zakaz berursangiz bo'ladi. Bugun sizlarga Deadpool haqida 100 ta fakt aytdim. Qiziq bo'lgan bo'lsa, kanalga buni bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Keyingi hafta aynan shu kuni rasman haqida 100 ta fakt bo'ladi. Yana bir gap, My Film News kanalining Instagram kanali ham bor. Instagram kanalga patsi har kuni video joylanadi. Shuning uchun tez Instagram kanaliga o'tib, obuna bo'lib qo'ying. Hozircha xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha.